Oyim somsa qilib qo'yganlar. Ha, yo'q-ey. Oyijon, biz keldik, xonamizda bo'lamiz. Kiyimlaringni almashtirib olsalaring. Bemalol kirib, somsalarni yeyverasizlar. Oyijon. Oyijon. Oyi. Oyi, oyi. Oyi, chiqyapsizmi? Maktabga kech qolyapmiz. Hozir bolam, hozir. Kalitimni olib berib yubor. Bilasan-a bugun qanaqa kunligini? Oddiy kun. Xudoni bergan kuni. Menga qara. Asabimga tegmasdan tez borib ishlaringni qilgin. Tushundingmi? Xonani to'g'rilab qo'ygin. Sizga kerakmi xona? Unda o'zingiz tozalab oling. Seni tiling chiqib qoptimi? Seni tiling chiqib qoptimi deyapman senga, u. Bo'ldi, baqirmang. Bolalar eshitib qoladi. Nima kerak bo'lsa hammasini olib kelaman. Domla peshinda keladi. Joying tayyor bo'lsin, tushundingmi? Kelishdik-a?